Boqqanga ham rahmat shunchalik. Молодец. 75 millionga berilmagan. Hech bundan bermayapti. Akalar. Zo'r ekan. 17 million 200. 17 million 200 ga berilyapti mana shu. 17 million 200. 11,5dan. 11,5 milliondan to'rttasiga savdo qilyapti. Bermayapti. 16dan so'rayapti. 16 milliondan berilmayapti. Nomer qo'yamizmi qiziqqaniga? Ayting. 95 812 Aha. 77 73. 77 73. Adres qayerda? Ayrilishdi Jahon bozor tepasi. Andijon ayrilishda. Telefon qilaverasizlar. Novos gigant ekan. 85 million kam bor ekan, 85 million. Filga yaqin bo'lib ketdi o'zi ham. Bo'yi 170 ga yaqin. Hoppa, qochinglar, tepalab ketadi. Qochinglar. Fil qimilladi. Qochinglar. Bosh, bosh. Nechi pul bo'ldi? 26,5. O 26,5 ketdi. Lekin mana вообще gigant ekan. Ha, trapni ketgan. Ovoz. Bizam gigant ekanda. Boqqanga ham rahmat shunchalik. Молодец. 75 millionga berilmagan. Hech bundan bermayapti. Akalar. 75 ga bermabdi deyapti menimcha. 75 Turishini. kimniki ekan? Bilmaymiz, endi tortganmikan bilish kerak. 75 millionga bermayapti. Bermabdi ekan. Yaxshi yurmayapti-ya. Endi egasi kim ekan buni aka? Tortilmaganmikan bu? Katta katta. Aka nechi puldan berasiz tarozi? Taroziga ham so'rashdimi? Taroziga? Taroziga qo'yilganmi? Yo'q, so'rashdimi? Qanchadan? 74. Yo'q, kiloga 74 dan. 74 dan aka. 74 dan. Ammo ana shu zo'r semirgan ekan. Qo'sh akalar, qo'sh qo'sh ko'ring. O, matn tasvir. Novvos 74 dan kiloga beraman deyapti. Oyog'icha 85 million. Selfi qiladigan novvos ekan. Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, hurmatli buqa ishqibozlari. Bugun 29 may, hafta kuniga payshanba. Videolarimiz Asaka O'zbekiston bozorida buqalar qatoridan boshladik, xudo xohlasa. Hop, ayta savdosi bo'lyapti, ko'raylikchi. Qachon savdo bo'lyapti? Egasi to'laydi. Egasi to'lash niyati bo'lmasa Sotilibdimi aka? Savdo bo'lyaptimi? Qanchaga? Ha? Qani? Ekan. Egasi beradi. Поезд просто не ходит. Qaysi uchoviga savdo bo'lyapti? Nechi pul? Qanchaga? Ha? Qanchaga savdo qilyapsiz? Ha, tarozigami? 53 mingdan taroziga so'ralyapti ekan mana hozir. 400 tepasida kilolar. 400 tepasida. 53 dan taroziga so'ralyapti ekan hozir. O'rtacha. O'rtacha semirgan hozir. Biz nimaga aytamiz, egasi beradi. Nechi puldan deyapsiz sizlardan? Kimdan ekan? Narxini bilmaysizmi? Yaxshi semirgan ekanda, keling ko'rdi. Egalari yo'q ekan, egalarini so'rayapsiz. 800 kilo alohida chiqadigan novvoslar. Nargisi menimcha bir tondan chiqsa kerak katta novvos. Katta novvos o'ta ko'p chiqdi. Hatto eng anaqasi bittali bir tonnalik turibdi mana shu yerda. Oldingizmi? Hop, sekin. Qaysiga savdo bo'lyapti? Ikkoviga 34,5 mi? Savdo bo'layotgan mashingami? 34,5 ga berilmayaptimi? 34,5 ga berilmayapti. Bo'ylar 1.15. Kumush chiqadi. 34,5 ga berilmayapti. Qurbonlik kesilsa ham bo'laveradigan menimcha. 34,5 ga berilmayapti. Savdosi bo'lib turibdi. Demoqchiman. Angusmi bu? Oddiy to'qol aka. To'qolmi? Nechi pulga bordi bu? 2.18. 17 million 800. Berilmadi. Bo'ylari 1.15. Plus minus. 2.18 ga berilmayapti. Qancha yaxshi uzun bu. Kurak chiqaribdi. Kurak chiqaribdimi? Kuragi bor. Sen baqadigan bo'pti-da. Nomer qo'yaveramizmi qiziqqaniga? 99lik 99lik 910 910 9002. 9002 ga telefon qilaverasiz qiziqqanlar bo'lsa. Futbolchilarga bo'lsa katta novvoslarimiz bor. To'qol ekan, lekin mesniy deyapti, gibridga chatishgan anaqaga. Mesniy emas, qirg'iz bu aka. Qirg'izgami? Angus gibrid shekilli o'xshash anaqasi. Qulog'ini teshigi ham yirtig'i ham bor. Qirg'iz aka. 18 ga 200 kam so'ralyapti. 18 ga 200 kam so'ralib berilmaydi. O'qituvchilar Nechi puldan deyapsiz buqalar aka? 25dan deyapman. 25dan. Yaxshi semirgan ekan, bo'ylari 1.15. Go'sht yerga yaqin olsa 25 kam. Nechi pul so'rashyapti? Savdo bo'ldimi? Savdosi bo'ldimi? Ha, 20 berishdi. Aha. 23 millionga berilmagan mana shu savollar. Kulrang. 23 millionga berilmagan. Yo'q, qani? 23 million. Hozir qo'ydim gapni. Nechta sizda? Mashg'ulot xolos. Mashg'ulosmi? 23 ga bermaysizmi? 23 ga berilmadi. Yaxshi semirgan ekan, bo'yiga yerga yaqin. Qurbonligi bor. Sotildimi? Qancha? 34,5 ga ketdi hozir so'raganlar. 34,5 ga sotildi. Sherigi berdi. 34,5 ga ketdi. Qaysinga savdo qilyapsiz? Nechi pul? 18 million, bo'ylab 1.15, 1.20 ga yaqin, 18 millionga savdosi bo'lyapti, berilmayapti. Sekinroq. Ularga savdo bo'lyapti. Aka tanish bo'lsa bo'ldi, xolos, hamma bilib qolsin, yer hamma yo'q. 18,5 savdo bo'lyapti. Kim o'ylab 1.20. 320 shunaqa atrofda chiqib qolsa kerak ekan. Aka meni bo'lgan 20. Qaysinga savdo bo'lyapti? Bilsak bo'ladimi? Qaysiga? Qoragami? Mo'mi? Aka kelib qo'ying. Qashinga savdo bo'lyaptimi? 20 millionga Shveddan keyin mashinasiga 20 millionga savdo bo'lyapti. Bo'ylab 1.20 atrofida keladi. 20 ga berilmayapti. 20 millionga berilmayapti. Hop. Ertan savdo bo'lyapti. Qani? Qaysini so'rayapsiz aka? Monimi? Necha pulga? Narxini bilsak bo'ladimi aka? 17 million. 17 million 200 ga berilmayapti. Bo'ylari 1.15 ga yaqin. Yerga yaqin semiz novoz. Qurbonlikka yarasa zo'r ekan. 17 million 200. 17 million 200 ga berilmayapti. 17 million 200. Bo'yashi 1.15 bag'ida. Qani maytdan savdo bo'lyapti. Qaysinga savdo qilyapsizlar? 10gami? Nechi pul? 17 million. Buni bo'ylari 20 atrofida chiqadi, sal ozroq. 17 millionga berilmayapti. 17 millionga berilmayapti. Mana shu 17 million. Berilmayapti 17 million. Qaysini? Targ'ilmi? 19 million? Rozi qilib olay dedim aka. 19 million 500. Uning bo'ylari 1.25 atrofiga chiqadi, 1.20 tepasi. 19 million 500 ga savdo bo'ladi, berilmayapti targ'il. Rozimisiz Karim aka? Aka savob bo'lsa olgim kelmaydi mana shu. 19 ga ham olgim kelmaydi. Lekin qiziqqanda aka bor 500 ga. Shuncha mehnat qilgan uchun tashlab ketdi. Ol aka foydalanib olsin, bo'ldi. Yengil bering. Aka qo'shimga berilmayapti. Rozimisiz? Karim aka rozimisiz? Hop, sekin menimcha o'pni sotadiganlarni oldiga o'tamiz sekin. Mol kelyapti. Mana yuring, mashina kelyapti. Bo'sh. Oldingizmi? Chetor aka. Aytmay ketdi. Bozorishlar. Necha pul bo'ldi? Sotilar necha pul? Sotilmabdi. Kimlar ekan ovozdan sizdanmi? Narisi qirg'iz, bolasi mesniy. Shved. Shvedlar. Necha puldan deyapsizlar? Narisi 23 ga, bolasi 25 ga. Qirg'izdan o'tgan 23. Bunisi 25 ga ham bor. Savdo bo'ldimi bularga? Qancha? Ikkalasiga 43 million berilgan. Bo'ylari bittasining 1.15, bittasining 1.20, 20 tepasi, 1.25 ga yaqin. Qaysi kanal bu? Diyorbek. Qaysi? Diyorbek 43 ga berilmayapti mana shu ikkitasi. Ikki malosi yaxshi. Kura aka. Kuragi yo'q. Narigida ham bordi kurak. Kura yo'q. Kurak yo'q. Mana. Novvoslar zo'r, zo'r. Sifatli novvos. Diyorbek. Nomer aytamizmi qiziqqaniga? 93lik. 440 440 82 82. 82 82 telefon qilaverasiz ovoza kerak bo'lsa. Mana shunisi ham zo'r ekan, lekin vaqt qo'yadigan ekanda. Bo'lsa ham qirg'izdan o'tgan bu ham sifatli. Aka, siz orasida baxtsiz. Qara telefon qilaverasizlar. Ha, sekin yuribchi, unisi bilan ekan. O'zachali. Qaysinga savdo bo'lyapti? Yo'q, ikkovidan bittasi. Nechi pulda? 17dan kami bor deyapti. Ha? Narigi 17dan kam bor ekan, ikkalasi qirg'izdan o'tgan ekan, ikkalasi 17dan kam bor. Bo'ylari 1.15, bittasiniki, bittasiniki 1.20 ga yaqin. 17dan kami bor. Savdo bo'lyapti. To'ldirishdanmi? To'ldirish. Rangi hali 7 rangi farqi yo'q hozir. Buni ham olyapti. Aytyapti savdo bo'lyapti. Qaysinga savdo bo'lyapti? Ha? 12. 12 mi? Nechi pul? 33 million. 33 millionga ikkitasi savdo bo'lyapti. Bo'ylari 1.15 dan keladi ikkalasi. Ikkalasi ham ola parvon. 35 millionga beray deb men gapirgan gapim aka. Narigisi 17 millionga Xurkayroq ekan. Qaysi? O'zi xurkay. Kelyaptimi? Ha, bir chekkaga o'tib turaylik bo'lmasa. Oldingizmi? Qanchaga oldingiz? 17 millionga. 17 millionga keldi. Bo'ylari 15 atrofida keladi. Xurkay ekan. Ha. Qaysinga savdo bo'lyapti? Bittasi qanchada? 11,5 dan savdo bo'lyapti. Bo'ylari 10dan chiqadi. To'rttasi. Bu uchalasi narigi bilan to'rttami? Ha, narigimi? 11,5 dan. 11,5 milliondan to'rttasi savdo bo'lyapti. Bermayapti. Sizdanmi Novvoslar aka? Nechi puldan deyapsiz? 18,5 dan. Hammasimi? Beshalasi? 18,5 dan kam bor. Bo'ylari 1.15 atrofida chiqadi. Bari Qirg'izdan o'tganmi? Qirg'izistondan o'tgan ekan. 18,5 dan kam bor. Savdo bo'ldimi ularga? Qanchadan kirdi? 16 dan so'rayapti. 16 milliondan berilmayapti. Nomer qo'yamizmi qiziqqaniga? Ayting. 95 812 Aha. 77 73. 77 73. Adres qayerda? Ayrilishda, Jahonbozor tepasida. Andijon ayrilishda. Telefon qilaverasizlar. Xo'p, mana anavi telefon qilaverasizlar. Bitta ikkita chiroyli. Nechi puldan ekan bular? Nechi puldan deyapsiz aka? Jupi 33 million. 33 million jupiga. Bo'ylari 1.10. 1.10 abag'ida chiqadi. Sifatli novvoslar ekan. 33 million jupi. So'rashdimi? Nargisini. Nargisini 15,5. Bunisicha hali so'ralmadi. 15,5 nargisi savdo bo'lgan. Berilmabdi. Nomer qo'yamizmi qiziqqaniga? Ayting. 95 aka, 068 04 85. 0485. Axtachini bolalar aka. Axtachimi? Axtachi. Telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa anaqa. Chiroyli sifatli novvoylar kerak bo'lsa, mabodo sotilmay qolsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hop. Mana yerda novvoslar bor ekan, olib birodarlar. Sifatliroqlaridan oladi. Sementallar chiqdi, semental. Kimdan ekan bular? Sizlardanmi aka? Sizlardan emas. Semental kattasi bitta shahlo, bittasi shahlo yo'qdan bor ekan. Bunisi rosa zotga boqadigan ekan chiroyli. Egalaridan so'rayman. Kimdan ekan mana semental? Millionga berilmagan ekan mana shu. 3 million. Semental 33 millionga berilmabdi. Hozir endi sal narxi 30,5 million so'ralyapti. Bo'ylari bir 40 atrofida chiqadi. Semental. Ikkita kattasi bor ekan. Semental tozalar. Kimdan ovozlar? Sizlardanmi? Egalari yo'q ekan. Eng katta novvoslar ekan bu. Bo'ylari 1,5 metr, 1,60 ga yaqin. Katta sementallar ekan. Egalari yo'q ekan. Bilmadimda shuni, kuya kutyapman, yo'q-ku. Hali yetilmagan, lekin katta novvoslar ekan. Egasi yo'q ekan, narxini so'raymiz, egasi ham chiqmadi.